alaykum. Shu kunning voqea va xabarlari tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mahliyo Sabirova. Yaqinda tuman hokimligida O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarori yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. Hukumat rahbarining 2017-yil 8-avgustdagi hududlarning jadal ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishini ta'minlashga doir ustuvor chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan o'tkazilgan yig'ilishda tumandagi 4 sektor rahbarlari va ishchi guruh a'zolari ishtirok etishdi. Yig'ilishda o'tgan vaqt davomida hududda qilingan va endilikda qilinishi lozim bo'lgan ishlar, yechimini kutayotgan muammolar, aholi o'rtasidagi muammolarni o'rganish imkon qadar uni joyida hal qilish, hududlarda yo'l xaritalarini ishlab chiqish, ayniqsa qishloq joylarda hayot tarzini yaxshi yo'lga qo'yish, suv, elektr energiyasi, uy-joy yo'l xo'jaligi, issiqlik ta'minoti, transport qatnovi, arzon uy-joylar qurish, obodonlashtirish va takomillashtirish borasida qilinishi lozim bo'lgan qator masalalar o'rganildi. Qishloq xo'jaligini tanqidiy o'rganish bo'yicha komissiya va uning quyi bo'g'inlari faoliyatiga bag'ishlab tashkil etilgan yig'ilishda vazifalar o'zaro taqsimlanib, ishchi guruhlari tarkibi tasdiqlandi. Ishlab chiqilgan yo'l xaritasiga muvofiq ushbu ishchi guruhlari tumanlarda qishloq xo'jaligi sohasining har bir tarmog'ini tahliliy o'rganib chiqadi. Ishtirokchilar tomonidan ularning faoliyatida e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan jihatlar haqida so'z yuritilib, o'rganishlar davomida jamoatchilik ishtirokini ham ta'minlash lozimligi ta'kidlandi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan mas'ullarning axboroti tinglandi. Shuni ta'kidlash lozimki, mazkur hujjatda qishloq xo'jaligini tarkibiy o'zgartirishga doir vazifalar, soha infratuzilmasini bugungi davr talabi asosida rivojlantirish va bu borada yechimini kutayotgan, yillar davomida e'tibordan chetda qolgan dolzarb masalalar o'z aksini topgan. Viloyat komissiyasi shtabida shu bo'yicha hududlarda o'tkazilgan o'rganish natijalari jamlanib, tahlil qilinib borilmoqda. Ma'lumki, mamlakatimizda agrar sohani isloq etish va rivojlantirishning mustahkam huquqiy asosi yaratilgan. Sohadagi keng ko'lamli chora-tadbirlar samarasida qishloq xo'jaligi tarmoqlari yildan-yilga rivojlanmoqda. Shunday bo'lsa-da, bu borada yuzaga kelayotgan turli kamchilik va muammolar istiqbolda belgilangan ustuvor vazifalarning samarali bajarilishiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Mazkur hujjatda belgilangan vazifalar esa qishloq xo'jaligining hududlardagi joriy holatiga haqqoniy baho berish, agrar tarmoqini iqtisodiyotning barqaror o'sishidagi ulushini yanada oshirish hamda sohani kompleks rivojlantirish istiqbollarini belgilashda muhim ahamiyatga ega. Viloyat shtabida tumanlarda tarmoqda faoliyat yurituvchi barcha korxona tashkilotlar rahbarlari hamda mutaxassislari, tegishli davlat hokimiyati organlari vakillaridan iborat ishchi guruhlarning qishloq xo'jaligi yerlaridan oqilona foydalanilishi, suv hamda gidrotexnik inshootlardan foydalanish holati, qishloq xo'jaligi ekinlari va urug'larning yetishtirilishi, saqlanishi, shu bilan birga tayyorlanishi borasidagi o'rganishlari to'g'risidagi kundalik ma'lumotlarni o'rganilib, aniqlangan muammolarning samarali yechimi ishlab chiqiladi. Shu bilan birga mineral o'g'itlar va kimyoviy vositalarning ishlab chiqarishdan tortib, ularni yetkazib berishgacha bo'lgan jarayon, qishloq xo'jaligi texnikalarini ishlab chiqarish, mavsumga tayyorlash va ularga texnik xizmat ko'rsatish, shuningdek qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, saqlash va qayta ishlash holati to'liq o'rganiladi. Ishchi guruhlar va komissiyalar tarkibiga O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi agrosanoat majmui va oziq-ovqat xavfsizligi ta'minlanish ustidan nazorat qilish inspeksiyasi xodimlari, tegishli korxona va tashkilotlar rahbarlari, soha mutaxassislari jalb etilgan. Shuningdek, o'rganishlar davomida aniqlangan muammolarni bartaraf etish bo'yicha takliflar ishlab chiqishda amaliyot va nazoratning uyg'unligini ta'minlash maqsadida Mamun akademiyasi va oliy ta'lim muassasalari ilmiy xodimlari hamkorlikka jalb etilgan. Ayni paytda tarmoqlar bo'yicha komissiya tomonidan to'plangan dastlabki ma'lumotlar tahlil etilmoqda. Mazkur farmoyishga asosan viloyatda qishloq xo'jaligi tarmoqlaridagi haqiqiy ahvolni o'rganish bo'yicha 6 yo'nalishda ishchi guruhlari tashkil qilingan bo'lib, ushbu guruhlar har bir tuman kesimida ham tegishli korxona tashkilotlar mutaxassislarini jalb qilgan holda belgilangan yo'l xaritalari asosida faoliyat olib boryapti. Xususan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, saqlash va qayta ishlash holatini o'rganish bo'yicha hududlarda monitoring va o'rganishlar o'tkazib, kunlik ma'lumotlar tahlil qilinmoqda. Shu asosda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan aniq takliflar ishlab chiqilyapti. Bundan tashqari, komissiya tomonidan sohaga oid qonun hujjatlar ijrosi o'rganilib, har bir hudud bo'yicha qishloq xo'jaligi ekinlarini puxta o'ylangan holda joylashtirish, past renta balli zarar ko'rib ishlayotgan fermer xo'jaliklarini maqbullashtirish, o'rmon fondidagi bo'sh turgan yerlardan samarali foydalanish, agrar tarmoqda olinadigan daromadni yanada oshirish maqsadida yuqori foyda keltiruvchi foydali ekinlarni ekish bo'yicha takliflar ishlab chiqiladi. Shubhasiz, bu ishlardan ko'zlangan maqsad qishloq xo'jaligini boshqarish tizimini takomillashtirish, agrar tarmoqda samaradorlikni oshirishga yo'naltirilgan chora-tadbirlarni ishlab chiqish orqali sohani yanada taraqqiy ettirishdir.
Bilim olishga chanqoq yoshlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan bo'lib, nafaqat O'zbekiston, barcha chet davlatlar aro kelishilgan tarzda ko'plab o'quvchilar Yaponiya, Turkiya, London davlatlarida tahsil olib kelishmoqda. Kuni kecha Urganch ijtimoiy iqtisodiyot kasb-hunar kollejiga ham talabalar bilan konferensiya o'tkazish maqsadida Yaponiyaning Nagoya universiteti professor o'qituvchilari tashrif buyurishdi. Bu qasrga chiqish uchun ustidan yuqorilab chiqish kerak. Dunyoda juda katta nima bor, daryo bor. O'shani ko'rish uchun butun Yaponiyadan chet ellardan mehmonlar keladi. Shuning uchun universitetimiz joylashgan Inuyama shahri turizm rivojlangan va turizmdan eng ko'p pul nima qiladigan, biznes qiladigan shahar hisoblanadi. Mana bugun kollejimizda Yaponiya Nagoya universiteti professorlari bilan uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvdan maqsad xalqaro hamkorlikni kuchaytirish, kollejimiz talabalarini dunyoqarashini kengaytirish, xalqaro institut rivojlangan davlatlar universitetlari sharoitlari bilan tanishtirishdan iborat bo'ldi. Biz bu Yaponiya Nagoya shahrida joylashgan Nagoya iqtisodiyot universiteti domlalari bilan prezidenti bilan hamkorlik shartnomasi imzoladik va shu hamkorlik shartnomasi asosida o'quvchi almashish, ustoz almashish, o'quv metodik tajriba almashish masalasini qo'ydik. Va bu kelgan mehmonlar, professor o'qituvchilar o'quvchilarimizga, ustozlarga Nagoya universiteti haqida o'z prezentatsiyalarini, video roliklarini qo'yib berishdi. Va biz o'quvchilar jamoamiz bu Nagoya, Yaponiya Nagoya shahri haqida, bu joylashgan Nagoya iqtisodiyot universiteti haqida o'z fikrlariga ega bo'lishdi. Bo'lib o'tgan konferensiyada Nagoya universiteti professorlari o'quvchilarga Yaponiyaning iqtisodiyoti, Nagoya universitetiga o'qishga kirish shartlari va iqtisodiyotni yanada rivojlantirish masalalari bo'yicha o'z maslahatlarini berishdi. Konferensiya o'zaro savol-javoblar bilan qiziqarli bahs-munozaralarga boy o'tdi. Ayniqsa yaxshi firmada, yaxshi oylik to'laydigan, jahonda yaxshi ishlaydigan firmalarda ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsalar, ingliz tilini bilish albatta muhim. Ayniqsa ishga kirish paytida yaponlar juda ham qadrlaydi. Hamma o'zlarini tilini bilsa, ham chet elga chiqa olib ishlay oladigan bo'lsa. Yaponiyada oylik bilan jo'natishadi. Kelib tursa, uzoqqa ketyapti degan uchun yana ham qo'shimcha qilib berishadi. Bu mening O'zbekistonga ikkinchi tashrifim hisoblanadi. Oldin ham kelganman, bu yil ham keldim. Men shunga guvoh bo'ldimki, O'zbekistonlik talabalarning aksariyati Yaponiyaga borishni istashyapti. Yaponiyaga borib o'qiyman, ishlayman degan talabalar juda ko'p. Yaponiya Nagoya iqtisodiyot universitetiga borib tahsil olib, juda katta bilimlarini ko'rsatishmoqda va turli xil grantlar olishmoqda. Umid qilamanki, o'zbekistonlik talabalar Nagoya universitetiga borib tahsil olib, o'z bilimlarini oshirib va bu yerga qaytib kelib, o'z sohalarida yetuk kadr bo'lib, mamlakat iqtisodiyoti, mamlakat rivoji uchun o'z hissalarini qo'shadi degan umiddaman. Bu kabi konferensiyalar yosh avlod bilan birgalikda kelajakda yurtimiz iqtisodiyotini yanada rivojlantirishga o'zlari xohlagan chet davlatlarida tahsil olishlari uchun katta imkoniyat bo'la oladi. Kuzgi mavsumda nafaqat yig'im terim ishlari, balki yerni kelasi yilga tayyorlash ishlari ham olib boriladi. Yer unumdorligini oshirish maqsadida kuzgi shudgor ishlarining tashkil qilinishi oldidan mexanizator ishchilarni ishga tayyorlash uchun To'rtko'l tumanidagi Muhtasham hayot to'yxonasida bayram dasturxoni tashkil qilindi. Tadbir dasturiga tuman hokimi, O'zbekiston Respublikasi prezidentining birinchi maslahatchisi o'rinbosari, Qoraqalpog'iston hukumati vaziri o'rinbosari, tuman hokimligi vakillari, tegishli tashkilotlar, Otajon Xudoshkirov nomidagi madaniyat va aholi dam olish maskani qoshida tashkil qilingan ansambl xodimlari hamda mexanizatorlar ishtirok qilgan bu tadbir dasturi ko'tarinki kayfiyatda tashkil qilindi. Bu bayram dasturxoniga o'zbek milliy taomi bo'lgan osh tortildi. Dastur davomida ish boshlashga bo'lgan e'tibor, sergaklik, ish kuchini yanada oshirish, samaradorligini kuchaytirish borasida mutaxassislar tomonidan bir qator fikrlar bildirib o'tildi. Mana bugundan boshlab kuzgi shudgor ishlari boshlanib ketdi tumanimizda. Mexanizatorlarimizga mana bugun choy berilib, bir traktorga 10 kilo un, bir qop, ikki qop undan 10 kilo moydan berilib, mexanizatorlarimiz xursand. Shunday xursandchilik bilan kuzgi shudgor ishlarini boshladilar. Xudo xolasa, oq yuzli obro'yli qilib, Hazrat Davud qo'llab-quvvatlab, kuzgi shudgorni zo'r nastroniya bilan yakunlaymiz degan shukr surib,
İki smenada iş olup borluşu közde tutulgen şüdgör işleri 20-25 gün devam etedi. 2019 yıl hosili üçün küzgü şüdgörlaşını taşkil kılış, sıfatli ve muddatli tarzda otkezish, tuman boyunca yukarı orilli operator mexanizatorlarının iş unumdorligini aşırış bugünkü gün talablaridan biri hisoblanadi. Bugungi kunda yurtimizda qilinayotgan ishlar, yuksalishlar, ayniqsa sport sohasiga qaratilayotgan e'tibor quvonarli hol. Ayniqsa yoshlar o'rtasida keng targ'ib qilish, ommaviylashtirish, ular o'rtasida turli xil miqyosda o'tkaziladigan musobaqalarni tashkil qilish bu sohadagi jadallikni yanada kuchaytiradi. Bunga misol tariqasida aytish mumkinki, kuni kecha ham To'rtko'l tumanidagi Industrial Pedagogika kasb-hunar kollejida bolalar va o'smirlar sport maktabining boks bo'yicha ochiq birinchiligi o'tkazildi. Tumanlar aro tashkil qilingan bu musobaqada To'rtko'l, Beruniy, Ellikqal'a hamda Xorazm viloyati Yangi bozor tumanidan 10-15 yosh oralig'idagi yosh sportchilar ishtirok etdi. Mana tumanimizda boks musobaqasi o'tkazilmoqda. Ushbu musobaqada o'tkazishdan maqsad mana yoshlarimizni kuchli baquvvat, xalqqa bo'lgan, yurtimizga bo'lgan muhabbat haqida o'tkazyatirmiz. Mana hozir Xorazmdan, To'rtko'l tuman Beruniydan, Ellikqal'dan, Amudaryo tumanidan mana ajoyib boksyorlarimiz kelib turibdi. Mana qarab ko'rib tursizlar 200 dan ziyod musobaqalar bu hafta davomida o'tkazilib turgan sport musobaqadan maqsad mana bugun tibbiyot kollejida mana shaxmat musobaqasi bo'ldi. Barkamalovlar bolalar markazinda mana shashki musobaqasi bo'ldi. Shuna o'xshagan mana tadbirlarimiz ko'p maqsadda o'tkazilib turibdi. Mana bugun yoshlarimizni tumanimiz sportchilarini kelajakda mana O'zbekiston Jahon chempionatiga tayyorlash maqsadida mana musobaqalar tashkil qilinib turibdi. Shuning uchun musobaqalarimiz davom qiladi. Bugungi musobaqam 3 kun musobaqa davom qiladi. Mana kuni kecha hammangizni xabaringiz bor, bolalar o'smirlar sport maktabi tarbiyalanuvchilari mana Navoiy viloyatida o'tkazilgan, Navoiy tumani, Navoiy viloyatida o'tkazilgan musobaqada mana O'zbekiston chempionatida faxrli o'rinlarni egallab keldilar. Qolajakda mana O'zbekiston chempionatida egallagan bo'lsa Osiyo chempionatida, Jahon chempionatida yerlashishdan umiddamiz. 2 kun davom etgan bu bahsda 1-kun doirasidan vazn o'lchash hamda saralash bosqichlari o'rin olgan bo'lsa, musobaqaning 2-kunida chorak, yarim final hamda final qismlari bo'lib o'tdi. So'nggi natijalarga ko'ra umumjamoa hisobida Yangi bozor tumani vakillari 3-chi o'rinni, Beruniy tumani 2-chi o'rinni hamda To'rtko'l tuman bolalar va o'smirlar sport maktabi tarbiyalanuvchilari faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. G'oliblar tashkilotchilar tomonidan diplom hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.